Do'stlar, tuman bo'lishiga qaramasdan bugungi zakazimizni tayyorlab oldik. Assalomu alaykum do'stlar. Bugun 26-dekabr buxorolik yaqin akaxonimizga assortiment ko'chatlarimizni tayyorlayapmiz. Bu bex ko'chatimiz olma bexi. Tomirlarni ko'rib bir baho berib qo'yaverasizlar mana. Do'stlar, keyingi ko'chatimiz karmennok, bo'ylari past, hammasi meva shox, qaranglar. Tomirlari ham zo'r. Do'stlar, keyingi sortimiz shoftoli ko'chati. Shoftoli to'liq mevaga yotgan shoxdan ulangan, mana mevali vastuk shoftoli bu. Endi marta olib kelsa ham yaxshi. Do'stlar, tuman bo'lishiga qaramasdan bugungi zakazimizni tayyorlab oldik. Agar kimga masalan ishonchli assortiment ko'chatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.